afg'oniston agar bu kanalni qurmagan taqdirda ham o'zbekistonda suv muammosi bor keyingi ellik yillikning urushlarni keltirib chiqaradigan manbasi bu suv bo'ladi resursni o'zlashtirish kerak lekin tolibonga hech kim ishonmaydi urushdan boshqa narsani bilmaydi o'zi afg'onistonning sudan foydalanishga haqi bor urushmaydigan bo'sang dehqonchilik bilan shug'ullanishing kerak o'zbekston quroli kuchlarini ham rivojlantirish kerak afg'oniton bilisi keraki o'bklar bila urushibo'lmaydi o'zbekistoni ham reshaklari bor o'tkir suv taqchilligi kuzatiladigan bo'lsa albatta o'sha aytilgan richaklardan foydalanishga harakat qiladi o'zbekiston diplomatiyasi o'rtaga chiqib bu narsalarni hal qilish kerak hamon boshqa iloji yo'q assalomu alaykum xalqona dasturining navbatdagi soni yana huzuringizda bugun afg'onistondagi qo'shtepa kanali haqida gaplashamiz mehmonimiz siyosatshunos hamid sodiq xush kelibsiz domla hozirgi masala hozirgi kundalik ommaviy axborot vositalarida ko'p aylanayotgan ko'p mubohaza qilinayotgan narsalardan biri bu o'sha afg'onistondagi tolibon hukumatining qo'shtepa kanalini qurishni boshlagani hattoki o'sha birinchi qismini ishga tushirgani ayniqsa dolzarb bir ustuvor mavzuga aylanib qolyapti muammo nimada bizga nima aloqasi bor bizga nima bir xavf yoki tahdid tug'diryapti demak afg'onistonda tinchlik o'rnatilgandan keyin bu ikki ming yigirma birinchi yilda ikkinchi tolibon hukumati hokimiyatga keldi va u ma'lum bir resurslarga ehtiyoj sezadi suv resurslaridan va boshqa resurslardan foydalanishga harakat qiladi aynan birinchi tolibon hukumatining muammosi shundan iborat ediki u o'zini resurslarini shakllantira olmadi resurslarni qidiradigan topadigan va taqsimlash uchun legitim kuch ishlatadigan siyosiy tashkilot davlat bu ya'ni davlatning resursi bo'lmasa u odamlarni boshqara olmaydi shu nuqtai nazardan tolibon ham ta'kidlaganingizdek ma'lum bir resurslarni topish va boshqarishga harakat qilyapti lekin umuman afg'onistonda mana oxirgi ellik yil davomida bunday katta proyektlarni bajargan emas bu xalq chunki urush bilan mashg'ul bo'lgan katta katta gidroinshootlarni ham yoki sobiq ssr qurib bergan yoki amerika qo'shma shtatlari qurib bergan demak bugun tolibon eng sodda resurslarni o'zlashtirishi öz, mumkin eng sodda bu suv ya'ni e, afg'onistonda oltin ham ko'p balkim uran ham bordir lekin oltin ishlab chiqarish yoki uran ishlab chiqarish uchun juda katta investitsiya kerak bo'ladi uning uchun e, deylik afg'onistonda yetarlicha tok infrastruktura va hokazo degan narsalar e, bo'lishi kerak bugun ular o'sha eng sodda hech qanday kovlab olinmaydigan qayta ishlov berilmaydigan va bugungi kunda urushlarning asosida yotadigan va keyinchalik neftdan ham qimmat bo'ladigan suvni ham resurs sifatida ham geosiyosiy rechag sifatida foydalanyapti bugun afg'oniston agar bu kanalni qurmagan taqdirda ham o'zbekistonda suv muammosi bor bu o'tkirlashib boraveradi ya'ni keyingi ellik yillikning deylik urushlarni keltirib chiqaradigan manbasi bu suv bo'ladi endi buning ustiga afg'oniston mana shunday judayam katta proyektni amalga oshiryapti bu deyarli uch yuz kilometr bu eni yuz metr chuqurligi sakkiz metrdan o'n ikki metrgacha bo'ladi amudaryoning deyarli ellik foiz suvini o'tkazish imkoniyati bor buni ya'ni bu nuqtai nazardan buni biz geosiyosiy proyekt desak bo'ladi chirchiq daryosidan uch barabar katta chirchiq daryosining atrofidagi infrastrukturani tasavvur qilib ko'ring masalan toshkent viloyati toshkent shahri uning atrofida ekin maydonlari gidroinshootlar buncha katta kanalni atrofida bu narsalar yo'q yuz yillar davomida shakllanadi bunaqa infrastruktura lekin uh, afg'oniston bugun uh, alamzada bir tarafdan chunki uh, ular yarim asr davomida urushishdi sssr tarkibida afg'oniston bilan jang qilgan o'zbekistonning ham alamlari bor ularna ya'ni o'zbeklar o'sha sssr tarkibida bo'lsa ham ular ularga qarshi jang qilgan aynan tolibonlarga qarshi undan tashqari mustaqillikdan keyin ham abdurashid do'stumni o'zbekiston qo'llab turgan va o'zbekiston hududida amerika qo'shma shtatlarining harbiy bazasi ham bo'lgan bularning hammasi e, baribir tolibon hukumatining va toliboncha tafakkurning bir qismini tashkil qiladi shuning uchun ular hech narsadan o'ylanib o'tirgani yo'q harbiy konfliktga ham tayyor ular chunki yillar davomida urushdi urushdan boshqa narsani bilmaydi o'zi aslida siyosati ham iqtisodi ham tafakkur tarzi ham san'ati ham madaniyati ham urush bilan bog'lanib ketgan ular shuning uchun bugun o'zbekiston oldida juda jiddiy muammo bor suv masalasida undan tashqari afg'oniston hukumati bilan muloqotlar afg'oniston atrofimizdagi boshqa davlatlarga o'xshamaydi ya'ni biz uning e, deylik parlamentini yoki davlat rahbari qanday yoki hukumati qanday ishlashi haqida tasavvurga ega emasmiz ya'ni bu umumiy dunyoviy standartlar bo'yicha davlat emas shuning e, uchun e, bugun o'zbekiston diplomatiyasi o'rtaga chiqib bu narsalarni hal qilish kerak va shu narsani ham unutmaslik kerakki afg'onistonning suvdan foydalanishga haqqi bor lekin bu geosiyosiy rechag sifatida qo'llamaslik kerak bu narsalarni bu suv masalasini nega aynan hozir shu qarorga kelishdi bo'ladi davlatchiligini tashkil toptirayotgan tolibon uchun boshqa bir zarurroq masala yo'qmidi yoki qanday bir tashqi kuchlarni ta'siri deb o'ylaysiz albatta bu qo'shtepa kanali bundan yigirma o'ttiz yil oldin bo'lgan bu rejasi va bu loyihani amerika qo'shma shtatlari chizib bergan yerlarni o'zlashtirish bo'yicha bu rejalar bo'lgan va mana shu reja asosida amalga oshirilyapti undan tashqari buning eng katta investorlaridan biri katta ehtimol bilan bu xitoy xalq respublikasi xitoy bugungi kunda nafaqat afg'onistonga balki markaziy osiyoning barcha hududlariga judayam katta investitsiyalar kirityapti bu yerda amerika qo'shma shtatlarining strategik maqsadi bor deydigan bo'lsak xitoy xalq respublikasining iqtisodiy manfaatlari bor afg'oniston ham narkotik o'simliklarni yetishtirmasligi uchun madaniy o'simliklarga o'tish kerak bu bug'doy bug'doyga esa suv kerak yoki sholi sholiga suv kerak va agar biz bir tomondan afg'onistonda tinchlik bo'lishini istasak ham ular suv o'zlashtirib borishiga ko'nishimiz kerak narkotik o'simliklarni ekadigan bo'lsa u lalmi yerlarda ham o'saveradi u lekin madaniy o'simliklar unaqa emas ular uchun suv kerak va tinch yashashining ham bir sharti suvdan foydalanish shuning uchun bu yerda ko'pchilik tahlilchilar faqat geosiyosiy tomonga urg'u beradi lekin unutmaslik kerakki bu tinchlik bo'lishligi uchun tinchlik o'simliklari ham kerakda tog'li hududlarda dehqonchilik qilishni ham imkoniyati yo'q yoki yoki urushadi yoki o'sha nasha yoki bir narsa yetishtiradi lekin bugungi tolibon hukumatining oldida shunday vazifa borki endi o'sha urush ko'nikmalarini ketqazish kerak uning o'rniga urushmaydigan bo'lsang dehqonchilik bilan shug'ullanishing kerakda shuning uchun bu judayam katta kanalni qurgandan maqsad deylik bir tarafdan geosiyosiy maqsadi bo'ladigan bo'lsa juda noqulay atrofdagi davlatlarga ikkinchi tarafdan bu o'sha tinchlikni saqlash uchun ham resurs qidirish uchun ham qilinayotgan harakatlar sifatida biza qabul qilishimiz kerak buni amudaryo o'zi trans chegaraviy daryo hisoblanadi to'g'rimi albatta trans chegaraviy daryolardan foydalanishni o'zini bir qonun qoidalari kelishuvlari bor bu afg'oniston bularga kirishishni xohlamadimi bo'lashishni suv bilan boshqalar bilan kelishgan holda yoki afg'onistonni o'zi o'sha deyuriy bir hali bir huquqiy subyekt emasligi uchun shunday yo'l tutyaptimi demak trans chegaraviy daryolardan foydalanish bo'yicha konvensiya bor bu konvensiyani o'zbekiston ratifikatsiya qilgan qozog'iston va turkmaniston ratifikatsiya qilgan lekin suvni boshida turgan davlatlarning bittasi ham ratifikatsiya qilgan emas ya'ni tojikiston qirg'izsto tojikiston qirg'iziston qilgan emas o'zi aslida keladi sirdaryoning yuqori oqimida qirg'iziston o'tiribdi amudaryoning yuqori oqimida afg'oniston bilan tojikiston o'tiribdi ya'ni ellik ellik foiz desak ham bo'ladi shuning uchun deylik ratifikatsiya qiladigan bo'lsa ma'lum bir qoidalarga rioya qilish kerak bo'ladi bu masalada deylik afg'oniston yolg'iz emas boshqa ya'ni davlatchiligining aniq chegaralari bor qo'shnilarimiz ham bu konvensiyani ratifikatsiya qilmagan lekin komissiya bor to'g'ri aytyapsiz markaziy osiyo davlatlarining suvdan foydalanish bo'yicha komissiya bor endi mana shuni afg'onistonni ham deylik o'shanga a'zo qilish masalalari afg'onistonga suvlarni o'zlashtirish bo'yicha yordam berish masalalarini o'ylash kerak misol uchun afg'onistonni oldida juda yam katta muammo bor e, deylik bir sekundiga olti yuz metr kub suv o'tkazadigan daryo bu masalan daryodan suv oqib bordi degani bilasizmi juda yam katta hududlarni o'zlashtirish kerak degani ularga e, yuzlab hattoki minglab irrigatorlar kerak bo'ladi nechta universiteti bor deylik ayollarni o'qishini to'xtatib qo'ygan amerika qo'shma shtatlari bilan birga e, malakali bo'lgan e, deyarli barcha nima chiqib ketgan oliy ma'lumotlilar chunki e, tolibonda xavf ko'rgan ya'ni e, amerika qo'shma shtatlari bilan kim hamkorlik qilgan bo'lsa hammasi chiqib ketdi bular hammasi deylik oliy ma'lumotli bilimli insonlar edi keyin eng oson narsa daryoni kovlash shuning o'zi ham yuz million dollar ketgan yani mana shu proyektga ketadi ikkinchi bosqichini boshlashdi lekin e, atrofida infrastruktura vujudga kelishi uchun milliardlab pul kerak tafakkur tarzi kerak bilim kerak mutaxassislar kerak tolibonda bu narsalar yo'q ho'p yerni o'zlashtirmoqchi ekan bu hududlarning eko tizimini o'zbeklardan tojiklardan turkmanlardan yaxshi biladigan mutaxassislar yo'q shuning uchun mana shunday noqulay bir qo'shnimiz bor e, va unga yordam berish kerak <N> afg'onistonning qo'lida ikkita rechak bor bu birinchisi mana suv ikkinchisi urush agar suv masalasini hal qila olmasa, u yana urush kerak bo'ladi chunki urush orqali unga iqtisod bo'lgan urushayotgan payti yoki amerika qo'shma shtatlari oldini sssr ma'lum bir summalarni kiritib turgan yoki gumanitar yordam bo'lgan bugun afg'oniston rossiya ukraina urushi fonida yoki falastin isroil urushi fonida umuman kun tartibida to'rtinchi beshinchi masalaga tushib qoldi ya'ni ular bilan hech kim qiziqayotgani yo'q e, va bugun oldida qish turibdi yaqinda juda judayam katta zilzila bo'ldi e, minglab insonlar o'ldi va e, tolibonlarni ham bir tarafdan hokimiyat e, egalari sifatida tushunish e, kerak shuning uchun e, bugun e, diplomatiya iqtisodiy yordam ko'maklashish atrofdagi davlatlar e, bir birini tushunishga harakat qilmaguncha demak bu asta sekinlik bilan boshi berik ko'chaga boraveradigan masala bo'lib qolgan demak siz konsensus tarafdorsi to'g'rimi lar boshqa konservativ usullar bu yerda foyda ham bermaydi imkonimiz ham yo'q masalan to'g'rimi ayrim mutaxassislar aytyaptiki tolibon hech tushunmaydi bu noto'g'ri narsa bu tolibon tushunadi faqat e, tolibonni oldida hal qilinishi kerak bo'lgan jiddiy masalalar bor unga resurs kerak <coughs> resursni o'zlashtirish kerak lekin tolibonga hech kim ishonmaydi kim tolibonga borib o'sha ruda qazib oladigan yoki oltin qazib oladigan zavod olib keladi hech kim hech bir invest investor bormaydi o'zbekistondan ham bormaydi ularga ularni oldida yagona suv turibdi suvdan foydalanish masalasi ular vabankka boryapti ya'ni birdaniga juda katta proyektni boshlab olgan chunki o'zlashtirgan joyini o'zlashtiradi bo'lmasa geosiyosiy richag bo'ladi o'zbekistonga masalan o'zbekiston tok bermay qo'ymoqchi bo'lsa u suv bermay qo'yadi afg'onistonga deyarli oltmish yetmish foiz oziq ovqat mahsulotlari gumanitar yordam o'zbekistondan o'tadi ayritom ko'prigidan boshqa joyi tog' ularni e, masalan <laughs> yagona qulay yo'l yagona qulay yo'l uning ustiga u yoqda eronni oladigan bo'lsak eronning ham katta shaharlari buni atrofida emas eron bilan munosabatlari yaxshi emas hozir tolibonni pokiston mu? bilan munosabatlari yaxshi emas shuning uchun agar shunaqa boshi berk ko'chaga tiqilib boraveradigan bo'lsa atrofdagi davlatlar bilan urushishga harakat qiladi boyagi aytganimdek uning tafakkurida urushdan boshqa narsa yo'q hozir shuning uchun ular ham normal odamlar borib gaplashiladigan bo'lsa deylik nimalardir taklif qilib konstruktiv yechimlar topiladigan bo'lsa albatta topiladi buni boshqa yo'li yo'q bugungi kunda demak bu muammoni yechish uchun o'sha diplomatik usullardan foydalanish kerak deyapsiz masalan o'zbekistonda qandaydir boshqa reshaklar ham dastaklar ham bormi masalan ba'zi bir nazariyalarga ko'ra o'zbekiston turkmaniston tojikiston kelishib olishsa to, amudaryoni tepa oqimi tojikiston huzudidan o'tadiku o'sha yerda qandaydir bir damba platinalar qurish yo'li bilan bularga ham qarshi qontirib javob qilish mumkin degan fikrlar bunga qanday qaraysiz demak o'zbekistonni richaklari bor bu birinchidan elektr energiyasini yetkazib berish bo'yicha qobulni deyarli o'zbekiston ta'minlaydi poytaxti ikkinchidan oziq ovqat mahsulotlarini kirib borishi o'zbekistonga bog'langan bu ikkinchi richak uchinchisi o'zbek diaspor afg'onistonda besh olti million o'zbeklar yashaydi ya'ni yumshoq kuch bularning hammasi buni ham deylik juda o'tkir usullarda emas o'sha diplomatiya bilan qo'llaysiz baribir undan tashqari men ko'p ta'kidlayman ozbekiston qurolli kuchlarini ham rivojlantirish kerak afg'oniston bilishi kerakki o'zbeklar bilan urushib bo'lmaydi o'zbekiston bu deyarli qirq millionlik katta bir davlat endi sizning aytgan tojikistonning tog'li hududida bunaqa juda katta gidro inshoot qurish texnik jihatdan juda judayam qiyin deb hisoblayman ya'ni rog'unning o'zini qurishga u saksoninchi yillardan beri harakat qiladi mana ya'ni butun kuchini tashlagan butun kuchini tashlagan butun byudjet shunga qaratilgan endi u yerda yana bir platina ko'tarish bu ekologik nuqtai nazardan ham xavfsizlik nuqtai nazardan ham maqsadga muvofiq emas menimcha ya'ni o'zbekistonning ham bunga imkoniyati yo'q chunki bunday inshootlarni qurish birinchidan juda judayam murakkab bir texnik injener texnik narsalarni tog'larni ko'chirishni talab bu qiladi va hokazo buning uchun milliardlab pul kerak bo'ladi bu pul na o'zbekistonda na tojikistonda bor shuning uchun boyagi aytilgan rechaklar bu elektr energiyasi bu poyezd yo'li unga undan olib boriladigan oziq ovqat mahsulotlari bu elektr energiyasi kabi masalalarni biz yumshoq kuch sifatida foydalanishimiz mumkin bo'ladi o'sha bizni o'sha siz aytayotgan dastaklarimizdan biri yumshoq kuchimizdan biri bu o'zbek diasporasi bo'lsa e, xabaringiz bor ba'zi bir xabarlarga ko'ra umuman o'sha e, biz bilan pushtunlar o'rtasidagi bufer zona hisoblangan shu o'zbeklar yashaydigan chegaramiz o'sha amudaryo bilan atrofida yashaydigan o'zbeklarni pushtunlar bilan almashtirish jarayoni ketyapti deyishyapti hozir qanchalik to'g'ri bilmayman ya'niki u yerga o'zbeklarni ko'chirib yuborib turli xil bahonalar bilan pustunlar ko'chirib kelyapti ya'niki bizni o'rtamizdagi o'sha o'zeklar turgan bufer zona ham yo'q bo'ladi bu dastagimiz bu da ham balki yo'qqa chiqib ketarmikan deysiz bunga nima endi deylik o'zbeklar ham u yerda kichik diaspora emas ya'ni birinchidan bular stalinga o'xshab yoki gitlerga o'xshab majburiy masalan poyezdlarga o'tqizib yoki o'ldirib yo'qotib yuborolmaydi chunki dindoshi shu yerda birga yashab yurgan baribir tolibon bo'lsa ham lekin pushtinlashtirish siyosati bor bu pushtinlashtirishni biz siyosiy elitada kuzatishimiz mumkin ko'pincha siyosiy qarorlar qabul qiladigan qatlam pushtinlashib ketgan buning o'zi ham katta muammoda ya'ni deylik tasavvur qiling o'sha şey u yerdan o'zbeklarni ko'chirib yuborishni imkoniyati yo'q men bunga ishonmayman lekin maktablarni yopishi mumkin tushtuncha o'rganasan deyishi mumkin o'zbek tilini yo'qotishda ha o'zbek tilini yo'qotib yoki madaniyatiga bir to'sqinliklar qilishi mumkin bunin o'zi ham katta ta'sir o'zi aslida lekin ko'chirib ko'chirolmaydi bunga na texnik na iqtisodiy na bir ma'naviy imkoniyati bor ularni shuning uchun o'zbeklar afg'onistonni qayerda yashashidan qat'iy nazar bu o'sha yumshoq kuchning bitta sharti sifatida qolaveradi baribir ayni paytda endi masalan bir siyosatchi sifatida nima deya olasiz o'zbekiston qaysi usulni rejalashtiryapti y qaysi usulni qo'llamoqchi o'tkir suv taqchilligi kuzatiladigan bo'lsa ya'ni o'zini badanida his qilib boshlagandan keyin albatta o'sha aytilgan rechaklardan foydalanishga harakat qiladi birinchidan harbiy jihatdan kuchlanish kerak chunki tolibon bu bir jangari urushib kelgan bir siyosiy bir qatlam hisoblanadi ikkinchidan o'sha elektr energiyasi afg'onistonga yetkazilayotgan va ularga yetkazib berilayotgan oziq ovqat mahsulotlari afg'onistonni oziq ovqat bilan ta'minlash masalalari ya'ni o'zbekiston atrofida afg'onistonni juda katta qismi yashaydi afg'oniston fuqarolarining shuning uchun bu yerda o'zbekiston suv taqchilligini jiddiy his qilib boshlagan paytda majbur bo'ladiki mana shu rechaklardan foydalanishga boshqa iloji qolmaydi urush bu eng istalmagan narsa ya'ni chunki urush boshlanib ketadigan bo'lsa suv ustida bu ikkita davlat de uchun ham yaxshi emas boshqa chetdagi boshqa davlatlar uchun yaxshi yaxshi bo'lishi mumkin lekin markaziy osiyo uchun bu istalmagan holat hisoblanadi shuning uchun o'zbekistonni oldida takror aytyapman judayam katta suv muammosi turibdi va bu judayam chegal muammo faqat tolibonning geosiyosiy maqsadi deyolmaymiz ularga suv kerak ular aytyaptiki afg'oniston qancha suv olsa haqlidir deyapti chunki ellik yil davomida biza o'zimizni ulushimizni olmadik degan gapni aytyaptida mana shunaqa birato'laoaiz ha birato'la va juda judayam riskli harakat qilyaptilar vabana boryapti hamma narsa o'rtaga tikilgan o'rtaga tikilgan ekologik jihatdan ham agar deylik suvni yo'nalishini nazorat qilib qolmaydigan bo'lsa mana shu afg'onistonning deylik kamida bir yetti sakkiz million aholi yashaydigan hududni suv bosib ketishi ham mumkin tasavvur qiling amudaryoning ellik foiz suv qanchalik juda to'xtatib bo'lmaydi to'xtatib ham bo'lmaydi buni ko'ramiz endi balki qandaydir kuchlar shunga ataylab shunga harakat qilishayotgandir h o'sha to'qnashtirisha afg'oniston bilan markaziy osiyo xususan o'zbekiston <laughs> <bu meydan. gülüyor> nima yani. deb o'ylaysiz aynan shu kunda hech kimga urush kerak emas chunki ikkita joyda deyarli urush holati bo'lib turibdi rossiya ukraina bilan urushyapti bu yoqda isroil falastin masalasi aynan hozir hech kimga urush kerak emas lekin bu xohlagan paytda o't oldirladigan bir sharoit chunki suv boya suhbatimiz boshida eslanib o'tgandek, bundan keyin insoniyatning o'sha o'tkir muammolaridan biri bo'lib qolaveradi lekin o'zbek xalqi va afg'on xalqi bu masalani hal qila oladi men bunga ishonaman o'zbekistonning siyosati biroz yumshagandan keyin butun atrofdagi davlatlarga ijobiy ta'sir ko'rsata boshladi albatta bizning salohiyatimiz yetadi buni urushsiz hal qilishga katta rahmat sizga minnatdorchilik bildiramiz albatta aytganingizdek umid qilamizki o'zbekiston va afg'oniston xususan markaziy osiyo bilan afg'oniston ham o'zaro bir yechimlarga kelishuvlarga erishadi degan niyat qilib qolamiz rahmat rahmat sog' bo'ling